Assalomu alaykum do'stlar. Sizlarda ham bo'ladimi? Ashilib kelib vannaxonaga kirib turib, bet bilan qo'lni shunday yuvaman deb, suvni shunday ochsiz, tepadan tushib keladi. Yengil. Assalomu alaykum. Qarshingizda Farg'onalik futbolchi, Farg'onalik boshlovchi Kamil Elmurod haqida. Savollarni yozib, javobini bilmasdan o'ylab o'tiribdi. Nima yo'naq qotdi? Киборг убийца. Qorova Leksiya Sekciya Ratsiya Sensatsiya Mikrofon Magnitofon Taksofon Saksofon Begemot Островок Поплавок Серый волк Яхмалей Ишлар қалай Бармалей Vahvahe Let's go Kambag'allik ayb bo'ldi kechib ketdi do'stlarim hatto ishonganlarim shilib ketdi postlarim bir yaxshi bir yomonga boqib ko'rdi ko'zlarim pul uchun oshno bo'lgan kerakmassiz do'stlarim Oh do'stlarim pul uchun oshno bo'lgan kerakmassiz do'stlarim Boylik deya izimni o'pib yurgan suluvlar sevaman deya yolg'on to'qib yurgan suluvlar yolg'onni kasb qilib badanini sotib yurar pul uchun sevib yurgan kerakmassiz suluvlar oh suluvlar pul uchun sevib yurgan kerakmassiz suluvlar boshimga ish tushsa agar kechib ketar bo'lsangiz teskan nima qilib qo'yding Nima qilib qo'yding, ha? Nima qilib qo'ymadi? Ssenariyani Mustafa Qilbotboy yozmagan ekan, ko'kkallavaram. Kim yozgan? Baqirmaydi. Kim yozgan deb so'rayapman sendan? Hamdam. Kim? Hamdam. Hamdam! Assalomu alaykum, Alisher aka. Va alaykum. Chaqirdingizmi? Yo, yo, yo. Bor ishingni qilaver. Muhokamaga berganman-ku. Ha, endi nima qilamiz? Kino olasiz. Nima? Kino olasiz. Xumkalla! O'zim sezuvdim Boltaboyim bunaqa narsani yoza olmasligini. Like. Sadirlaka, qora ochdimi? Man bilasan, un qorni ochganda hech narsa ahamiyat bermayman. Ovqat deyman bo'ldi. Mani ovqat yeydigan o'zimni qoshig'im bor, spetsialni. Menga ham bettiring keyin. Kola olmoqchi edim shakar solib choyga. Ha, bo'ldi, bo'ldi, beraman. Ye bo'lganda. Assalomu alaykum, hurmatli Instagramdagilar, charchamayapsizlarmi? Xudo xolasa, yangi ijodlar bo'lyapti. Kuzatishda davom etinglar, nasib qilsa. Yo'q. Pochka nechta turadi, bilmaysan? Buyuraymi? Odam pochka. Pochka, pochka. Bittasi bir 5000 ga tursa kerak. Yana 5000 mi? 5000. Unda ikkitasini sotib matrasga olmoqchiman, nima deysan? Jinnimiz o'lib ketasanmi? Yo, xavotir olma, sekin qaytiman. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana biz intiqib kutgan 2021 yil kirib keldi o'rtoqlar. Hammalarga yangi yil muborak bo'lsin. Bu yil o'tgan yilgiga o'xshab juda ham zerikarli bo'lmasin.
faqat va faqat yaxshi xabarlarga, yaxshi yangiliklarga, xursandchiliklarga, to'y va tantanalar, bayramlarga boy bo'lsin o'rtoqlar. Omad hammaga. Hammaga salom do'stlar. Yaxshimisizlar, tuzimisizlar? Mana sizga, mana yangi yil arafasi hammalaringizni tabriklayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Toshkentga ketyapman, Toshkentga yo'l oldim. Xullas salom. O'tirsizlar. Ey! Yengil. Bir kun yashaydigan kapalak, bir kun bo'lsa ham mazza qilib, bir kun yashaydigan kapalak o'z sevganiga qara. Sani umrim oxiriga sevaman. Bir kun yashaydigan kapalakka doktorlar 3 kundan keyin analiz natijalaringiz chiqadi deb javob berishdi. Bir kun yashaydigan kapalak, kapalak bir kun yashaydi deganlar yolg'on gap. Bir kun yashaydigan kapalak homilador bo'lib 9 oydan keyin Hasan Husan tug'di. Кто из вас спортивнее? У кого лучше музыкальный вкус? Кто из вас лучше одевается? У кого больше подписчиков в Инстаграме? У кого из вас красивая фигура? Кто смешнее шутит? У кого было больше парней или девушек? Кто больше жрет? У кого больше фобий? Кто чаще попадает в неприятности? Кто постоянно опаздывает? Кто из вас выше? Кто из вас лучше готовит? Кто более творческий? Кто из вас старше? Кто из вас больше болтает? Сюрприз, сюрприз, ублюдки! Король вернулся! Bir kun yashaydigan kapalak o'z sevganiga qara. Sani umrim oxiriga sevaman. Alo. Et, qorbobo tayyor, nimaga bitta so'zni berib yubording? Yetadi? A, burun qilmaymanmi qorboboga? Lifte lüstra nemeye gereği deyince. Sıra kankatlarını deyip gördük. Onca rendani bandat için. Ben demek ki doğum biz bir iş kısayık, bir narsak kısayık doğum. Hani biz yolumuzda durulmaz narsalar fayda olurlar. Bilmeyiz hatten geliyordu. Ne oluyor? Kim kılıyor? Uşu bir adam bir kesiyor. Yüzümüzü yapsayı yaxşı biz yomonmuz. Dil olamız da biz yaxşı biz yomonmuz. Yüzüm gel gapır. Dostum, ey dostum. Bir kun kelib, dostonni kim shu holatga soldi deb so'rasalar, hech ikkilanmasdan sevgi deb ayting.